Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga 2022 yil oktyabr oyi uchun munajjimlar bashoratini e'tiboringizga taqdim etaman. 2022 yil oktyabr oyi ish bilan boshlanadi, chunki 4-sanaga qadar belgilar Merkuriy retrogradning kuchli ta'sirini his qiladi. Ushbu davrda professional xarakterdagi savollar eng dolzarb bo'ladi, ammo har qanday muhim xaridlar, jiddiy tashabbuslar ushbu sanadan keyin amalga oshiriladi. Aks holda pulni isrof qilish uchun barcha imkoniyatlar mavjud bo'ladi. Qo'y burji. Qo'y burji uchun kuzning 2 oyi ijtimoiy faollik davri hisoblanadi. Harakat qiling, harakat qiling. Bir joyda o'tirmang. Ushbu burch belgisi vakillari hayotning barcha sohalarida vaziyat ularning foydasiga rivojlanish uchun yaxshi imkoniyatga ega. Munajjimlar bashorati qo'y burjilarga ko'proq harakat qilishni tavsiya qiladi. Bu ular muvaffaqiyatga erishishning yagona yo'li. Buzoq burji. Oktyabr buzoq burjining hayotida juda ko'p o'zgarishlar olib keladi. Bu ularni umuman yoqtirmaydi. Bu burch vakillari ish bilan qoplanadi. Bir nuqtada ular odatdagidek tezroq harakat qilishlari kerak. Munajjimlar buzoq burjiga vaqtni boshqarishni, o'zlashtirishni maslahat beradi. Uning yordami bilan ular ko'p vazifalarni yengishni o'rganadilar va kuz uchun barcha rejalarni amalga oshirishga vaqt topadilar. Egzaklar burji. Merkuriy egzaklar burjining sayyora hukmdori. Oktyabr oyida bu burch vakillari munajjimlar bashoratiga ko'ra sariyog' ichida pishloq kabi minadilar. Egzaklar o'zlari rejalashtirilgan hamma narsani bajarishga vaqt topadilar. Ular tom ma'noda u yerda va u yerda bo'lishadi. Shaxsiy hayotga kelsak, koinotning o'zi bu masalada egzaklarga yordam beradi. Qisqichbaqa burji. Qisqichbaqa burji uchun oktyabr munajjimlar bashorati keskin o'zgarishlar yoki jiddiy muammolarni keltirmaydi. Bu o'z-o'zidan yaxshi yangilik. Uydan yoki onlayn ishlaydiganlar uchun eng qulay oy o'tadi. Shu bilan birga qisqichbaqa burji bolalar va uy ishlariga tayyor bo'lishi kerak. Arslon burji. Arslonlar xarizma va tabiiy magnetlanishni qabul qilmaydi, ammo oktyabr oyida ular yaxshilanadi. Aynan shu oyda bu burch belgisi vakillari taqdirli uchrashuv va shaxsiy jabhadagi o'zgarishlar uchun barcha imkoniyatlarga ega. Bu jon do'sti yoki ishonchli biznes sherigi bo'lishi mumkin. Parizoda burji. Oktyabr Parizoda burji uchun samarali oy bo'lishi mumkin. Yulduzlarning aytishicha, bu davrda moliyaviy yoki martaba bilan bog'liq muammolarni hal qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Munajjimlar bashoratiga ko'ra yaxshi daromad olish ehtimoli bor. Tarozi burji. Oktyabr tarozilarning butun vaqti. Yulduzlarning o'zlari kuzning o'rtalarida bu burjni yanada jozibali va o'ziga xos jozba bilan ta'minlaganga o'xshaydi. Biroq mukammallikka cheklov yo'q. Yulduzlarning ta'kidlashicha, oktyabr oyida tarozi bu jozibadan biznesda foydalanishi, tashqi ko'rinishga ham g'amxo'rlik qilishi va shaxsiy hayotga kirishishi kerak. Muvaffaqiyat kafolatlanadi. Chayon burji. Chayon burji uchun oktyabr muhim tashabbuslar vaqti. Bu davrda boshlangan ish ko'p yillar davomida o'z mevasini berib, muvaffaqiyatli yakunlanishi mumkin. Shunga qaramay, chayon burji hali ham biror narsadan voz kechishi kerak. Misol uchun, uzoq vaqt davomida nafoyda nazar keltirmaydi. O'qitar burji. Oktyabr oyida o'qitar burji yangi ufqlar va yelkanlarda adolatli shamolni kutmoqda. Yulduzlarning aytishicha, burch orasida asosiy tadqiqotchi, sarguzasht va yangi imkoniyatlar izlashga borish kerak. Hamma narsaga qaraganda bu penaltilarga uni muvaffaqiyat va sharaf kutmoqda. Eng muhimi harakat qiling. Tog' echkisi. Oktyabr oyida tog' echkilari ko'p ish qilishlari kerak. Munajjimlar bashorati ish albatta e'tiborga olinishini aytadi.
Burç belgilerinin asosiy işçisi oktyabr oyida yaxshi foyda olishga ishonish mumkin. Bajarilgan ish uchun minnatdorchilik belgisi sifatida sovg'alar yoki boshqa mukofotlar ham bundan mustasno etilmaydi. Qovg'a burji. Oktyabr qovg'a burji uchun yoqimli ishlarga to'la bo'ladi. Munajjimlar bashorati bu oyda qovg'a burjiga chet elga sayohatni rejalashtirish yoki undan ham yaxshiroq chet tilini o'rganishni boshlashni maslahat beradi. Tez orada ular bu bilimga juda muhtoj bo'ladilar. Baliq burji. Oktyabr oyida baliq burjilariga qiyin ish kutmoqda. Keyin esa qilingan harakatlar uchun katta foyda. Bu ayniqsa o'z biznesiga ega bo'lganlar uchun to'g'ri keladi. Biroq yulduzlar baliqlarni ogohlantiradilar. Ko'proq dam oling, asab tizimiga g'amxo'rlik qiling. O'z vaqtida yotib, dam olish kunlarida yetarlicha uxlang. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.